Ay kızım gör. Ya, selamun aleyküm. Aleyküm asalam. Yaşımsız. Yaşımsız. Sağ olayım mı? Rahmet, rahmet. Kız kaldıyız, okey. Ay, şimdi işteydim de. Uzun nüme geçer, hatırladın. İşimi taşıyıp çık geliyip mi? Fazla böyle kalsa aylığımı yarımını kesip taşıydı bir küllüğüm. Tinçliği mi? Tinçliği, tinçliği. Bir masakat iş var, yürüyün. Zor iş var. Kanaka masakat. Masakat iş var. Yakış iş mi ozu? Pullu iş yok ya. Yaman işçi çakaramam sizde. Yürüyün, oturup yapmayacağımız. Hop, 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 hop. Kozum can. Nima chaqirding mana endi gapirgin. Ya ishlarim qoldir deyman. Qo'ysangiz aka, o'sha ishingizni qancha topasiz o'zi, ha? Zo'r soqol ish chiqib qoldi. Agar shu ishimiz amalga oshsa, pulni tagida qolib ketamiz aka. Xo'sh. Qanaqa ish ekan? Haligi bozorning oldidagi do'konlar sotilyapti. Agar o'shalardan bir arzonroqqa bir ikkitasini olib olsak bormi? Zo'r bo'ladi. Tushunmadim. Nimaga tushunmaysiz aka? U joydagi do'konlar xat hujjatsiz. Shu xat hujjatsiz sotib olsak, keyin ishni boshlaymiz. Tushunyapsizmi? Pulni tagida qolib ketamiz aka. Bir yil bo'lmasa xarajatlarimiz ham qoplab ketadi. Qosimjon, qo'ying shu bunaqa gaplar. Undan keyin menda pul bo'lmasa, bo'lmasa unaqa ustachilikka yurarmidim? Qo'y aka. Og'rimagan boshimni og'ritma. Xo'pmi? Unda ustachilik qilib yuravering. Zo'r ishlayapman-ku. Yaqinda o'g'lingizni uylantirmoqchisiz. Baribir uka. Chumchuq so'ysa ham, qassob so'ysin degan gap bor. O'zim qilmagan ish qanday qilib eplayman? Aytayapman-ku, pul yo'q bo'lsa menda. Men berib turaman. Birga ish qilamiz deyapman-ku. Foydani birga ko'ramiz. Vaqti kelib turib, shu ishlagan pulingizdan ozroq-ozroq qutulasiz berib. Qanaqa bo'lar ekan? Zo'r boradi aka, zo'r. Siz uyga borib, yaxshilab o'ylab ko'ring. Men hali o'taman. Bo'ldimi aka? Hop, hop, hop. Axir qudalarni sizning ishingiz bilan nima ishi bor? A, kuyov kim bo'lsa, o'shani surishtiradi dadasi. Xudoga shukr. O'g'lingiz mana ham o'qiyapti, ham ishi ham tayin bo'lsa, xudo xohlasa unaqangi bo'lmaydi. Ha, iloyim, iloyim, bo'lmasin, bo'lmasin. Lekin onasi hozir qozim kelib qoladi. Nima desam ekan unga? Bilmadim-u, menga qolsa shu ishi bo'lmagani yaxshi. Mana kunimiz bir chiroyli o'tib turibdi-ku, dadasi. Onasi baribir bitta ish boshlash kerakmi, tavakkal qilib bo'lsa ham. Endi o'sha do'stingiz aldab ketmasin deyman dadasi. Eshitaman. Ha, yaxshimisiz? Ha, men Saidov Islomman. Nima? Rostdanmi? Mashinam chiqdimi? Xo'p, ertaga borsam bo'ladimi? Ha, to'lovlarni ham amalga oshirishim kerakmi? Xo'p, xo'p. Bo'ldi, ertaga yo'q boraman. Rahmat. Endi uka, ko'rib turibsiz. Nima bo'lganidan xabaringiz bor? Endi pulingizga emas, aslida vaqtingizga kuyasiz. Qilib beraman dedim-u. Bo'lmayapti-yu hozir. Qayerdan qilib beraman? Sufesizda odamga. So'z lafzingiz bormi? Ha? Yo, lafzingiz bormi? 3 yil bo'ldi-ya. Bugun erta, bugun erta qachon berasiz? Uka, ko'rib turibsan-u, ishlarim orqaga ketdi. Do'kon buzilib ketdi. Ay, ishni qo'lim kaltalik qilyapti, qilib beraman pulingizni. Uka demang. Sizda qakadan boridan yo'q yaxshi. Pulni olib chiqing. Hay. Ukajon, sekinroq. Qo'ni qo'shli ichsa nima degan odam bo'lamiz? Nima derdi? Bir bechorani pulini olib bermasan qochib yuribdi deydi. Ikkinchidan siz aralashmang erkaklar ishiga. Xo'pmi? Qani bo'ling, pulni olib chiqing. Agar bugun ham bermasangiz, sizni sudga beraman. Kozimjon, sal o'zingizni qo'lga oling, bermayman deyotganim yo'q.
Hazır kolum az yine kaltayla kıtırttı. İmkan bol işimi lan kaytara veremem bu liste yapma lan. Bu yerde ne bol yaptı? Assalamu aleyküm amaki, yakışır mısınız? Yenge kare, kolunuz kalta boladı mı? Uzun boladı mı? Siz öz kaçan imkanınız bugün? Ha? Kaçan imkanınız bugün? Kimdir düşündüredi mi? Bir yerde ne bol etkendi? Bana mende senge düşündüredi gen. Otan, 3 yıl oldu menden karız bugün. Bana 3 yılda beri vermezse kaçı yürüttü. Yapçı kıyıldı. Kazımcan, ben kaçı etkenim yok. Akır o. Kaçı yürüpsiz? Kanca. Kançalıgını etkenim bilen bir sen eken. Ha, kançalıgını etin? Yok, bala benim bana hazırlaşma. Otan tengi bana. Hazırlaşkenim yok. Kançalıgını etin? 7000. Kökede. Hazır ap çıkamam. Var eken o. Aman sizden pişiksiz ha eken. Ay. Pulunuz var turu bilmiyorsunuz. Hay mende yok pul. Koysayız şu. Amayla. Şu maşinana başka sefer olar mı? Otanam ne az mıydı şu pul? Ha, nasip kime gene kendi. Anam aka. Bundan keyin pul borasida qanaqa muammo bo'lsa, menga aytasiz, dadamga emas. Baraka toping. Rog'lis bundan keyin muammo bo'lmaydi aka. Sog' bo'lgin. Ey aka. Unaqa bo'lish kerak emas. Bo'pti aka. Çünkü bunu kayırdın aldın oğlum. Ancadan beri maşını alamayın diye yıkıp yoruldum. Maşını alıp sizlere sürpriz kılmak istedim dedi. Lekin bu pulla sizlerden aziz mi de? Bala. Ya umurinden bereket alıp ki bala. Ya bringe min versin. Bringe min versin bala. İlahım. Bringe min versin. İlahım aitkeniz kesin. Dede ayı boldu sıkılmayla. Hamaz yakışı bala. O düşe kirelik. Bırak. Kır oyunu mu? Kuş çoydan bir şey dersin. Dilshod. İslam dostum. Yaxshi kelyapsanmi? Qani ketdikmi, boramizmi? Ye, nima bo'ldi, tinchlikmi, kayfiyating yo'q? Hammasi yaxshi, o'zim shunday. Men bora olmaydigan bo'ldim. E, nega? Ancha bo'ldi, o'z do'stlar bilan yig'ilmaganimiz keldi. Meni biror bir ish chiqib qoldi dersan. O'zi nima gap? Kechagina boraman deb yuruvdingmi o'zi? Tinchlikmi? Hozir. Ha, menman. Keçiriz, bu yurtmanı bekar kılış ilacı var mı? Rahmat, salamat bolin. O zaman ne oldu dostum? Dinçliğimi açığa rağa yapır. Şaşma. Hazır, ne beni bekar kıldı? Vay ahma! Ne beni bekar kıldı? O zaman kaç ondan beri olamandı çünkü hareket kıp yürgendin ki? Bir adamın pul verişimde doğru kep kaldı. Şimdi maşinine pul yetmeydi. Vay kimge, neye veresin? O'zi kunni kundimi ishlab yig'gan edingku, osongina berib yubordingmi? Ha, lekin bundan afsuslanayotganim yo'q. O'zi nima bo'ldi-da, ochiqroq gapir. Dadam ish boshlayman deb bir do'stdan qarz olgan ekanlar. Esingda bo'lsa, bundan 3 yil oldin do'kon ochdilar. Xo'sh, shunga nima? O'sha dadam olgan do'konlar hammasi buzilib ketdi. Qilingan hujjatlari ham noto'g'ri qilingan ekan, hamma xarajatlar havoga uchdi. Ey do'stim, bu qachongi gap? Undan qutuldik degandingku. Menga ham dadam shunaqa deydilar. Kecha o'sha qarz bergan do'stlar pulni so'rab chiqibdi. To'g'risi chidab tura olmadim. Babram tatimasdi deb u pul. Yomon bo'pti. Shuning uchun o'tirishga ham borgim kelmayapti. Ey do'stim, ochig'i ichim achidi. Ozmuncha mehnat qilganmiding? Senga alam qotgandir. Kechasi bilan o'ylab chiqdim. Lekin
Dadam menga qilgan mehnatlarni oldida sariq chaqaga ham arzimas ekan. Oyi! Oyi! Ha, bola. Men oyoq kiyimim qani oyi? Ha, oyoq kiyimingmi? Dadan kosproq chiqib ketdi, bilan titirib kelaman. U nima olib ketdi? Oyi, darsga kech qolaman. Mana, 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 mana men keldim oğlum. Mana, mana, mana. Shoshib keldim. Kech qolmadingmi ish qilib? Mana. Chiroyli qilib titirib olib kelyapman. Mana kiyib ola hop. Chiroyli kiyibdi-ku ana. Ana. Dada, nima qilardingiz? Kosibga olib borib, qaray. Tikilgani bilinib qopdi-yu. O'rtoqlarim yonda uyalaman. U oyi, nima men sizlarga yosh bo'lamanmi? Mana bunisini ham, buningni ham titirib keldim mana, chiroyli. Bolam, nima qildi? Hozirgi eplab turgan pulimiz yo'q-da, nima qilaylik? Faqat dadayni o'zi ishlasa, men ishlamasam, bor pulimni seni o'qishinga bergan bo'lsak. Hozircha eplab tur. Kelasi oyga yangisi bo'ladi, xudo xolasa. Dadang ozgina pul topib ishlasinlar. Xo'p, shunaqa ekan, ruxsat beringlar, o'zim ishlay, pul topay. Yo'q. Ertaga menga o'xshab qolmasliging uchun ham o'qiysan bola. Xo'pmi? O'zimga o'xshab qora ishchi qilmoqchi bo'lganimda o'qitmasdim bola. O'qiysan shuning uchun. Qancha qiyinchilik bo'lsa mana onam bilan biz ko'rdik. Endi seni rohatingni ko'raylik, bolam. Do'stlarim oldida kulgi bo'ladigan bo'ldim-da. Tayyor tushirib kelib bersangiz ham yoqmaysiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, xizmat. Men hali e'lon bo'yicha ishga kelgan edim. Ish bo'yicha deng. Kechirasiz, o'm aka. Bizdagi ish sizga to'g'ri kelmaydi. Bizda yuk tashish kerak, qoplarga yuk yuklash kerak. Shuning uchun ham biz o'rta yoshdagilarga deb e'lon bergandik. O'g'lim, pul juda ham zarildi, shuning uchun o'rta yoshdagiga qaramasdan kelavergan edim. Lekin amaka siz charchab qolasiz. Uzr sizga ish berib qiynoq qo'ya olmayman. Ha, mayli. Endi nasib qilmagan ekanda. To'xtang. Sizni nomid qaytargim kelmayapti. Bobolik qilish qo'lingizdan keladimi? Ha, ha, ha. Otam rahmatli bobon edilar. Mayli, nomid qaytmang. Yuring. Ye rahmati. Onasi? Voy onasi. Ha, bu yoqda misan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'g'ling qani? Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Qayerlab ketdingiz? O'g'ling qani? O'g'lingiz hali o'qishdan kelmadi. Ha. Mana, mana pulni ber. O'ziga kiyim boshqa bo'lsin. Adasi. U jahl ustida aytdi xolos, hech kimdan kam qilmadik-ku. Ha, endi kam ham qilmaymiz onasi. Ular doim menga yaxshi bo'lish uchun harakat qilishgan. Endi meni navbatimda, do'stim. Ha, do'stim, Hasan akamni bilaman. Hech qachon mehnatdan qochmaganlar. Ha, shunday. Mashina olish fikridan hali ham qaytganim yo'q. Xudo bergan kuni biror kun olaman-da. Endi bu yog'iga tinmasdan ishlashim kerak, hali uylanishim kerak. Senga mazada, do'stim. Uylangansan, havas qilaman. Nimasi maza og'ayni? Uylanmagansan deb bilmaysan. Aslida senga havasim keladi. Bu xotin deganlari zuluk bo'lar ekan, do'stim. Qoningni so'radi-ya? Yo'g'i. Ha. Menga hech havas qilmasang ham bo'ladi. Kelin unaqaga o'xshamaydi-ku. Sen shunaqa deb o'ylaysan-da, do'stim.
Lekin unaqa bo'lsa ham foydali tomonlari ko'proq. Kirchirini yuvadi, osh-ovqatingga qaraydi. Gapni ham olasan-da, o'rta. Bo'pti. Sen yaxshi bor. Men shu bora olmasligim aytish uchun keldim. Yana ko'rishamiz, o'rta. Xo'p, do'stim. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom, rahmat. Ha, quyosh qayerdan chiqdi? Boqli qaytibsiz. Ha, endi uyda meni xotinim kutyapti, deb kelurdim-da, jonim. Qarang-a, sizga hazil bo'lsa bo'ldi. Menga qolsa shunaq qilarmidim? Ilojim yo'q, bilasiz-ku, boshimiz sizga qorong'u bo'lib qolgan. Bo'ldi jonim, bu hazillashdim, o'zimni arasichan. Buni qornim juda ham ochdi. Ovqatim pishdimi? Hozir tayyor bo'lib qoladi. Ha, o'zingiz o'tirishga boraman degandingiz-ku? Ha, endi xotinim meni ko'rmasa bo'lmaydi deb qaytib keldim-da. Rostdanmi? Ha, rost. Ha, keyin ko'nimga ham sig'madi. Islomni bilasan-ku, yaqin do'stim. Anchadan buyon mashina olaman deb pul yig'ibdi. O'sha pulini otasini qarziga to'lab olibdi. Ha, yaxshi ish bo'lmabdi. Lekin bir tomondan qarzlardan qutulibdilar. Ular uchun xursandman. Qarz qahri xudo deyishadi. Ha, o'zi ham shunaqa dedi. Endi ko'proq ter to'kib ishlayman. Nasib bo'lgan kuni olarman deb qo'ydi-yu. Lekin xafa ko'rin dedi. Ha, aytgancha Dilshod aka, akam sizga aytgan ish nima bo'ldi? Ha, umi, turibdi hali qo'lim tekkani yo'q. Nima so'rayapsan? Shu ishni o'rtog'ingizga tavsiya qilsangiz, nima bo'ladi, a? Oo, maladis. Ba'zi-ba'zida seni ham kelin ishlab turadi. Halol yigit. O'zining ishining ustasi. Qani, ertaga bir etib ko'ringchi. Yaxshi. Bo'lmasa siz o'tirib turing, men hozir ovqat olib kelaman. Xo'p, boraman. Dilshod. Ya do'stim. Dilshod. Qalaysan, yaxshimisan? Kir ichkariga. Ya, rahmat do'stim. Namuncha og'zing quloqingda tinchlikmi? Ya, senga bir xush xabarim bor do'stim. Xo'sh. Qaynag'am bir ish boshlagan edi. Shunga yaxshi mutaxassis qidirayotgan ekan. Birinchi bo'lib xayolimga sen keldin do'stim. Oyligi ham yaxshi. Shunga nima deysan? Bilmasam, qanaqa ish ekan? Nima deyishga ham hayronman. Unda sen do'stim, mana bu raqamga qo'ng'iroq qil. Gaplashib ko'r, ma'qul kelsa ishlaysan. E do'stim, oyligi ham zo'r. Bu yoqda qilib yurgan ishingdan ham 10 so'm. Yaxshi, bog'lanib ko'raman. Ha, uyga kir, choy poy ichamiz. Yo, do'stim, rahmat. Ilojim yo'q, uyga borishim kerak. Xotinim menga bosh qorong'i bo'lib qolgan. Ha, bormasan hozir qulog'imni ham yeydi ekan. Senga ham qiyin do'stim. Mayli, rahmat. Yaxshi yetib olgan. Albatta qo'ng'iroq qilgin, xo'p? Bo'pti, xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Raqamingizni Dilshoddan oldim. Ha, o'sha masala bo'yicha. Xo'p. Ertaga yoningizga boraman. Rahmat. O'tiribsizmi? Ovqatga tayyorgarchilikda. Dadam ko'rmaydilar, oyi. Dadang ishga ketgandilar, hali zamon kelib qoladilar. Yana ketdilarmi? Axir necha marta aytdim-ku, oyi, dadamga ishga bormang, qancha ish bo'lsa mana men qilaman deb.
o'zi sog'liklari bir ahvol bo'lsa, yana shunday ishga ketdilar. Men ham necha marta tushuntirdim. Gapimga quloq solmayaptilar, ishlamasam bo'lmaydi deyaptilar. Nima qilaylik endi? Seni uylantirishimiz kerak, pul kerak-ku hali o'g'lim. Voy, ana kelib qoldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keldim dadasi? Ha, keldim. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat. Aziz yaxshimi dada? Ha, yaxshi. Dada, yana ishga bordingizmi? Sizga necha marta aytdim-ku axir, qancha ish bo'lsa mana men ishlayman deb. Yana ishga ketganingizni qarang. Endi bolam hali juda unaqa qarib kuchdan qolgan joyim yo'q. Undan keyin bir ozgina ishlab sarmoya qilaman degandim-da endi. Bu haligi ha, mashina olaman deyapsan. Qolaversa uylanishing kerak, soqqa bosh yurmaysan-u. Otamay. Uylanish bo'lsa qochmas, bu yil bo'lmasa keyingi yil uylanarman. Ham mashinani ham xudo bergan kuni olamiz-da dada. Endi o'g'lim biz ham boshqalarga o'xshab, nabiralarimiz tizamizda o'tkazib, o'ynatib o'tirgimiz keladi. O'zingga qoladigan bo'lsa, ha, hali beri uylanmaydi bu o'g'ling. Onasi. Uylanaman dada, uylanaman. Faqat siz endi ishga chiqmaysiz, ham bozorga ishga bormaysiz. Nima qilish kerak bo'lsa mana men qilaman. Shuncha yil o'qitdinglar, oliy ma'lumotli qildinglar. Endi bu yog'iga meni rohatimni ko'ringlar deyman-da. O'zimni aqlli bolamdan o'rgilay. Ilohim boshing toshdan bo'lsin bolam. Ilohim rohatingni ko'raylik adang bilan. Dada, bitta duo qiling. Ishlarim yurishib ketsin. Xudo xolisi hammasi bo'ladi. Ilohim, Alloh ilohim ishlaringizga uvoj bersin. Boquvchimiz bo'lgan, orqamizda qolgan Alloh aytmay rohatingni ko'raylik. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ha, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menimcha, Dilshodjon aytgan yigit siz bo'lsangiz kerak. Ha, menman. Ha, yaxshi. Mening ismim Afzalbek. Mana shu korxonaning rahbariman. Dilshodjonga ishchi kerak degandim. Shunga sizni tavsiya qildim. Bizning korxonamiz ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Chiqargan mollarimizni qo'shni davlatlarga eksport qilamiz. Xullas, mana shu korxonaga bir boshqaruvchi kerak. Dilshodjon sizni tavsiya qildi. Yaqin do'stim, oliygohni yaqinda bitirgan. Ha, ish o'rgatsangiz, o'rganib ketar dedi. Bilsam bo'ladimi, oylik maosh qancha bo'ladi? Bilasizmi, meni bir shiorim bor. Xonada o'tirib, kun o'tganiga pul to'lamayman. Boshda sinov muddati bilan 2 oyga 4 million so'm beraman. Agar shu 2 oy ichida o'zingizni yaxshi ko'rsatib ishlasangiz, bir oyda 10 million so'mgacha oylik olishingiz mumkin. Mayli, men roziman. Bo'ldi, kelishdik. Bo'lmasa, ertaga ertalabdan ishni boshlayverasiz. Yordamchim bor. Hamdamiga yigit. O'sha sizni kutib oladi ertaga. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. O'rtoq yaxshimisan? Ha, keldim, gaplashdim, hammasi yaxshi. Ha, bo'ldi. Ertadan ishga chiqadigan bo'ldim. Rahmat senga, do'stim. Xo'p, rahmat. Oyi? Oyjonim. Ha, bo'lim. Voy, keldingmi? Tinchlikmi? Nomini chaqirsansan? Qo'lingdagi sumkalar. Bozor uchar qilib keldim, oyijon. O'zingiz yaxshimisiz? Dadajonim ko'rmaysizlar, dadam qanilar? Sal o'zing bosib ol, dadang uydalar. Nima xazina topib oldingmi? Kayfiyating juda chog'. Voy, meni xazinam sizlarsiz-ku, oyijon. Meni eng qimmatbaho xazinam siz bilan dadajonim bo'ladilar. Qarang, men sizlarga yo'llanma olib keldim. Dadam bilan Samarqandga borib bir aylanib kelasizlar, dam ol. Yo'llanma? Voy, dadasi. Voy, eshitdingizmi? Ha, eshitdim onasi, eshitdim, eshitdim. Voy, eshitdim. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Samarqandga yo'llanmoq kelibdi kelamizga. Ilohim umringdan baraka topdi. Vaqtimizga sog' bo'lgin. Sog' bo'lgin. Qani, ishga yuringlar. Qani, yur. Sog' salomlaringni ham olib kir bolam bo'lsa. Ketdik hozir. Bolam, ey.
qalaysiz Abzal aka? Ha, yaxshi ishlayapsanmi? Ha, rahmat. Ha, yaxshi. Mana buni qo'l qo'y, mana bu uchga. Nima bu? Nima o'qishni bilmaysanmi? Yangi ishga o'tganing haqida buyruq. Axir senga aytgandim. Yaxshi ishlasang, martabangni, oyligingni ko'taraman degandim, to'g'rimi? Seni 3 oydan beri kuzatib yuribman. Ochig'i boshida evlab ketishingga ko'zim yetmagandi. Seni obdan kuzatdim. Barakalla azamat. Mana shu shijoat bilan davom etsang, bir kun kelib mana shunaqa kursilardan bittasini egallaysan. Mana bu korxonamizga olingan yangi mashinani kaliti. Bu endi seni xizmat mashinasi. Mashinada boroq bo'lsin. Xo'p. Rahmat aka. Iya. Yig'layapsanmi? Boshingni baland tut. Erkak kishiga yig'lash yarashmaydi. Ay, yo'q. Xursandligimdan yig'layapman aka. 3 oy oldin boshim berk ko'chaga kirib qoldim. Sufesizda odamga. Siz lafzingiz bormi? Ha? Yo, lafzingiz bormi? 3 yil bo'ldi ya. Bugün yerde, bugün yerde. Açan birersiniz. Uka, körüp durup sen o işlerim arkaya gitti. Dokan buzulup gitti. Ay işte, kolum kalteli kılı yaptı, kibere ben pülüyüm. Uka demen, siz de kakadan bağırıdan, yok yakışı. Pıl da çıkayım. Ha, kazım can, sen özü kolge alayım, benim ben dörtgenim yok. Hazır kolum az yine kalteli kılı durup da imkan bol işimden kaytarı verir ben pülüyüz diye yapman o. Buyurdu, ne mi bol yaptı? Assalamu aleyküm, amaki yakışımsız. Ben yakalayım. Qo'lingiz kalta bo'ladimi? Uzun bo'ladimi? Siz o'z qachon imkoningiz bo'lgan? Ha? Qachon imkoningiz bo'lgan? Kimdir tushuntiradimi bu yerda nima bo'layotganini? Mana menda senga tushuntiradigan. Otang 3 yil oldin mendan qarz olgan. Mana 3 yilda beri bermasa qochib yuribdi. Yopib chiqing pulni. Hozirjon, men qochayotganim yo'q axir u. Qochib yuribsiz. Qancha? Qanchaligini aytganim bilan bersang ekan. A qanchaligini ayting? 7000. Ko'kida. Hozir olib chiqaman. Mana aka. Bundan keyin pul borasida qanaqa muammo bo'lsa, menga aytasiz, dadamga emas. Keyin Dilshod sizga aytdi. Bu yerga keldim. Bu yog'ini o'zingiz bilasiz. Yaqinda ota-onamni Samarqandga yubordim. Aylanib kelishsan deb. Endi yo'q, undan ham katta surpriz bo'ldi aka. Omadingni bersin. Rahmat, ishonchingiz uchun. Yaxshi ishlar. Buyruq olib beraver. Ha, yaxshi. Endi bu har holda hujjat. Shuni aytishadi. Ota-ona rozi, Xudo rozi deb. Har kimga ham sendek o'g'il nasib bilsin. Rahmat. Sog' bo'l. Ayni sog'. Mana mashq qilayotgan ishlarimiz o'ki xalqqa yoqish kerak, tushunasizmi? Xalq vaqtini o'tkazib ko'rayotdim bizani. Shu loyihadan nimadir olish kerak. Kimda bor u, kimlar zor? Buni hayot deydilar. Kimlar armon qildilar? Kimlar alvon kiydilar? Kimda bor u, kimlar zor? Buni hayot deydilar. Kimlar gül deb suydilar, kimlar tushga yo'ydilar, oqu qora ranglari buni hayot deydilar. Kimlar gül deb suydilar, kimlar tushga yo'ydilar. Rasulov Muhammad Solih aka xonadonlariga minnatdorchilik bildiramiz. Tasvirga olishda yaqindan yordam berganliklari uchun.